Assalomu alaykum yurtdoshlar, Yusuf Moto kanalining подписчик lari. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanidagi Yusuf Moto do'konimizda motokultivator, mini traktor, akkumulyatorli muraviylar, benzinli muraviylar hammasidan обзор qilib o'tib ketamiz. Bundan oldin layklarni bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yishsin. Xo'p, manzilimiz Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumani, Yakkabog' Shahrisabz trassa yo'lida. Orientirimiz Mevazor mahalla и ixtisoslashtirilgan prezident maktabi bor. Xo'p, elektro muraviylarimizdan zo'rlaridan kelgan 68 amperli, 72, 85 amperliklar 15 million so'm, 16, 15 million 800 ming so'm и 16 million so'mliklarimizdan hammasidan bor. Xo'p. Ana benzinli samosvalli muraviylarimiz 38 million so'mdan, kabinalarimiz 31,5 million so'mdan. Mana Xunji muraviyimizda 25 million so'mdan, 1 tonna yuk ko'tarish hajmi, motorlari 130 kubali. Xo'p, kabinali muraviyimiz akkumulyatorli, narxlari 27 million so'mdan. Nima? Akkumulyatorlari 110 amperli, motor miya 1800 vattlik, zo'ridan udaridan. Xo'p, mana bu yoqlarda mana motokultivatorlarimizni har xil ot kuchidan bor. 7 ot kuchi, 9 ot kuchi, 9 ot kuchi nima akkumulyator statorligi, mana va hokazo hammasidan bor. Xo'p, kelaverasizlar. Everest motoblogimizdan 7 ot kuchi, ballonlari 400 ga 10 ballon, frizalari mana 4 qatordan 8 qator bo'ladi. Komplektida o'sha frizasi bilan temir qoziq bo'ladi. Narxlari 4 million so'mdan. Ro'zg'orbob maza qilib ishlatadigan texnikalarimiz. Undan sal kattaroqlari mana 9 ot kuchidan bor. Narxlari 6 million so'mdan. Frizalar 4 qatordan 8 qator bo'ladi. Yana qo'shimchasiga mana temir qozig'i bo'ladi. Bular pol avtomat hisoblanadi. Pol avtomatli korobkalar. Xo'p, keyingisi mana akkumulyatorli statorligimiz 9 ot kuchi, narxi 7 million so'm, faralari ham led fara 4 taligidan qo'yilgan. Komplektida ana shu 8 qator friza и temir qozig'i bo'ladi. Narxi o'sha 7 million so'mdan aytganimizdek Everest hammasidan bor. Xo'p, Excaliburlarimizdan 15 ot kuchisi 7 million 700 ming so'm. 17 ta ot kuchligi 7 million 800 ming so'm benzinlilarimizda. Xo'p, salarkaligimizdan hozir mana 192 motor 15 ot kuchi. Narxlari 9 million 300 ming so'mdan. Yusuf Moto do'koniga kelaverasizlar, narxlar arzon va sifatli. Mana spezatkalarimiz bor. Spezatkalarimiz salarkali varianti. Narxlari 17 million so'mdan, bemalol kelaverasizlar. Yusuf Moto do'konida salarkali и benzinli variantlari ham bor. Benzinli variantlarimiz ichkarida, hozir ularni ham bitta обзор qilib o'tib ketamiz. 11-15 bartoyli Zubr motorimizda mana bartoyliklari, motorlar 11-15 motor bo'ladi. Baquvvati zo'ridan bo'ladi. Akalar kelaverasizlar, Yusuf Moto hamisha narxlari arzoni va sifatidan bo'ladi. Mana bu yoqda shogirdlarimizda qolgan motobloklarni chiroyli qilib yig'ish bilan avora. Mana bu yoqda mana spejatkamizda bo'ladi, benzinli varianti. Xudo xohlasa bugun indin yig'ib, taxlab chiqarib qo'yamiz. Yusuf Moto do'koniga obuna bo'lib, like bosib kelganlarga narxlarini kelishtirib, chiroyli qilib beraveramiz.